Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Biz bugun katta turdagi yumshoq o'yinchoq narxlarini qisqacha tanishtirib o'tamiz. Hozirgi manzilimiz Andijon viloyati Shahrixon shahri mobil sentrini 1-etajidan bo'ladi. Mana bu yerda barcha turdagi yumshoq o'yinchoqlarimiz bor. Narxlariga kelsak, mana katta turdagi Teddy ayiqchalarimiz mana ko'rishimiz mumkin. Xo'p, bularimizning narxi 790 ming so'mdan chiqadi. Eslatib o'tamiz, bu yumshoq ayiqchalarga O'zbekiston bo'ylab dastavka xizmatlari bor. Bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin. Mana bular ham 790 ming so'mdan. Va mana bu turdagi oq ayiqchalarimizni, mana malochnisi hamda oppoqlari bor. Bularimizning narxi 530 ming so'mdan chiqadi. Endi kichiroq turlariga keladigan bo'lsak, mana bu turdagi kichiklari esa 175 ming so'mdan chiqadi mana bulari. Va sariq turdagi ayiqchamiz 365 ming so'm. Mana bu ko'rinishda. Endi oqlariga keladigan bo'lsak, mana babuchkalik. Bularimizning narxi 295 ming so'mni tashkil qiladi. Bularning narxi ham bir xil. Hop, ana endi mana bu yerdagi katta turdagi oq ayiqchalarimiz. Bularimizning narxi 490 ming so'mdan. Yani bular ham xuddi shunday narxda. 490 ming so'm. Xo'p. Ana endi navbatdagi kichkina ayiqchalarimizga kelsak, bu tepadagi turgan ayiqchamizning narxi 300 ming so'm. Mana tepadagi oq va qora panda ko'rinishidagi ayiqlarimiz 365 ming so'mdan va mana bu turdagi Teddy hamda sariq babichkalik ayiqchalarimizning narxi 395 ming so'mdan. Va bu yerda kichkina turdagi oq ayiqlarimiz 175 ming so'mdan ko'rishimiz mumkin. Barcha turdagi ayiqcha o'yinchoqlarimiz mavjud. Bularga qo'shimcha ravishda izlaganlar uchun mana bu turdagi eng kichkina yumshoq o'yinchoqlarimizdan tortib, eng katta turdagi ayiqchalarimiz ham mavjud. Narxlari ham qimmat emas, arzon. Aytaylik 15 ming so'mdan boshlab, boshida aytganimizdek 700 ming, 800 ming, 600 minggacha o'yinchoqlarimiz mavjud. Bemalol ekrandagi nomerlarga murojaat qilish orqali o'zingizga ma'qul kelgan mahsulotlarimizni xarid qilib olishingiz mumkin. Mana bir qator ko'rsatib o'tamiz. Bu qadar sizga yaxshimasmi? Bu qadar.